Salom do'stlar va obunachilar. Bugun sizlarga YouTube kanalimizda Telegram grupasini ko'rsataman. Qo'shilinglar mana shu grupaga. Har xil rasm, video hammasi bor. Yangi kuponlar, kontoralar haqida savollaringiz bo'lsa, mana shu grupaga aytasizlar. Muammolarni hal qilamiz. Pul yechish, yana har xil muammolarni hal qilamiz do'stlar. Shu grupaga qo'shilinglar do'stlar. Siz bahçeçi. Ana bahçeden boyun yok mu ya? Ana bahçeden. Ben de tabii ana bahçeden. Doğru.